Assalomu alaykum, SOQQA Time kanal muxlislari. Sizlar bilan bugun biz yana bir saytda sarmoyasiz dollar va rubl ishlashni o'rganamiz. Bu sayt nomi Coinifyer. Bu saytda biz asosan reklamalar ko'rib pul ishlaymiz. Saytdan ro'yxatdan o'tmoqchi bo'lsangiz, sayt ssilkasi kommentariyada bo'ladi. Registratsiya bo'limiga o'tamiz. Registratsiya bo'limiga o'tib, bu yoqqa first name, ya'ni o'zimizni login, ya'ni xohlagan narsalarni yozsangiz bo'ladi. Bu yoqqa mana bu yoqqa first name yozasizlar, bu yoqqa last name, ya'ni ism familiyalarni yozsangiz ham bo'ladi. Username'ga mana shu yoqqa yozasizlar, email pochtangizni yozasizlar, bu yoqqa email pochtangizni yana qaytadan yozasizlar. Bu yoqqa parol o'ylab topasizlar, ya'ni o'zingizlar parol o'ylab topishingiz kerak. Bu yoqqa o'sha parolni yana qaytadan yozasiz. Va mana bu ikkita narsaga, mana bu ikkalasiga teshka qo'yib, registr tugmachasi orqali ro'yxatdan o'tasiz. Ro'yxatdan o'tganingizdan so'ng sizni Gmail pochtangizga aktivatsiya parol keladi. Mana kelgan menga Coinifyer Pro, shunga kirasiz va mana uni bosasiz. Va send tugmachasi orqali sign in bo'limiga o'tasiz. Sign in bo'limiga o'zimizni bu yoqqa username va parolimizni yozib, sign in tugmachasi orqali ro'yxatdan o'tganimiz bo'yicha o'zimizni ish joyimizga kiramiz. Mana bizani bu ish joyimiz. Bu yoqda biz asosiy ishlaydigan joyimizni endi ko'rsataman. Mana bu yoqda with us. Eng yaxshi ishlaydigan joy shu. Mana mana shu kirasiz. Hozirda bu yoqda. Agar sayt tiliga tushunmasangiz, o'zbek tiliga o'girib ham ko'rsangiz bo'ladi. Reklama bilan tanishish uchun foydalanish shartnomasini qabul qilish kerak, deyapti. Bu yoqda har bir reklama bir IP orqali 24 soat ichiga atiga bir marta ko'rish mumkin bo'ladi. Bitta reklamani har bir soat ichida atiga bir marta ko'rishingiz mumkin ekan. Keyin e'lonni ko'rishga o'tasizlar, ya'ni bu yoqdan hozir anglizga o'tkazib qo'yaman. Mana click to visit tugmachasini bosasiz. Mana bu yoqda reklama chiqsa o'sha, bu yoqqa qaytasiz, mana bu yoqda vaqt ketyapti. Shu vaqt tugunguncha shu yoqda bo'lib turasiz. Mana bu yoqda. Bu vkladkaning yopib formulasi, bu vkladka yopilib ketmasin. Shu yoqda turib turasizlar. Sizlarga bu vaqt, ya'ni 30 sekund mana shu yerda turib turganingizga 4 coin beradi. Coin bu saytning o'zining ijtimoiy valyutasi. Vaqt tugaydi mana. Tugadi vaqt. Mana shu tugmachani bosasizlar va pulingizni olasizlar. Pul olindi. Bo'ldi. Mana shunday qilib reklama orqali reklama ko'rib ishlasangiz bo'ladi. Bu yoqda ko'proq ko'rganingizga ko'proq coin beradi, kamroq ko'rganingizga kamroq. Shuni ham bilib olinglar. Keyin bu yoqda o'zbek tiliga emas, inglizga yotqizamiz. Keyin bu yoqda redeem promo code deganiga bor. Hammada har xil promo code bo'ladi. Promo code sazovat qilish kerak. Promo code sazovat qilib, shu yoqqa redeem bossangiz, sizlarga alohida qanchadir summa bonusga beriladi. Bu yoqdan biz keyin euro investing box bor, crypto investing, rubl, cash, ya'ni euro degani euro qo'yib turib saytda, ya'ni depozit qilib turib pul ishlasangiz bo'ladi. Lekin bu risk, sizlarga buni ishlash tavsiya qilmayman. Xuddi bu AliTrade saytiga o'xshab, mana bundan qilib ishlanadigan sayt. Ya'ni bo'lim. Bu bo'limda ishlash qiyin. Keyin riskga keladi. Shuni bilinglar. Ammo mana bu yerda kripto, rubllar ham xuddi shu narsa. Keyin bu yerda har xil anaqalar bor. Bular shart emas bizga. Keyin bu yerdan biz o'zimizni dashboard, ya'ni bosh bo'limizga qaytamiz. Bu yerda referral link bor, ya'ni referral ssilka. Shu referral ssilkani kopirovat qilasiz va kimgadir tarqatasiz. Kimdir shu referral ssilka orqali ro'yxatdan o'tsa, sizga avtomatik tarzda u odam ishlagan pulning 10% kelib tushadi. Ya'ni u odam saytda 1000 coin ishlasa, sizga avtomatik tarzda 100 coin kelib tushadi.
saytda ijtimoiy valyuta dedim, coinni biz saytdan pul chiqarib olishimiz mumkin. Uchun mana bu yerda har xillari bor. Withdraw funds, ya'ni rublda. Withdraw funds, ya'ni dollarda. Euro da ham chiqarib olsanglar bo'ladi va pullarni boshqacha narsalarga, kriptovalyutalarga ham almashtirib olsanglar bo'ladi. Bu yerda Bitcoin sotib olsanglar bo'ladi, hamma ish qilsanglar bo'ladi. Masalan, rublda pul chiqarmoqchi bo'lsanglar, withdraw rublga kirasizlar, bu yoqqa withdraw your earnings, ya'ni bu yerda pul minimal pul 2500 coin bo'lishi kerak. 2500 coin bu 25 rublga teng bo'ladi. Bu katta pul emas. Bu sayt orqali biz katta pulga ega bo'lmaymiz, lekin qandaydir ishlarimizga bizga yordam beradi. Shundan sizlarga saytda ishlashni tavsiya qilaman. Sizlarga video yoqqan bo'lsa albatta like bosing, kanalga yangi bo'lsangiz albatta kanalga obuna bo'ling. Xayr, sog' salomat bo'ling. Xayr do'stlar.